Tasodiflar yo'q bu dunyoda. Uchrashmadik ikkimiz bekor. Allohimning rejalarida biz anglamas buyuk hikmat bor. Sen qayda-yu men qayda edim? Go'yo quyosh, go'yo oy ayro. Agar mani Alloh istamaganda, bo'larmiding qarshimda paydo? Charchagandim yo'llaring kutib, muhabbatning ko'zlari ojiz. Mana endi bir lahza o'tib, go'yo eski tanishlardekmiz. Uchrashmaydi daryoga daryo, qushlar sira ketmas to'qnashib. Borligimni bilgandek go'yo, kelarmiding dovonlar oshib. Sen taqdirga ishonasanmi? Ko'rganmisan meni qaydadir? Bilsang buni taqdir derlar, azizim, taqdir.